Hamma yo'g'im og'riyapti. Jo'xa. Hayronmiz, kecha nima bo'ldi? Kecha esingizda, xotiralarim ham g'alati bo'lib ketyapti, jo'g'i. Uni chinnalar bizni to'g'ri shartnoma qilgani boruvdik, o'zidan o'zi senlar passan deb bizni olib kirib ketib do'pposladi-yu, esingizda? Yo'q, boshim shunaqa og'riyapti. Ishoning. Va bu nima? Soyam ekan bo'ldi. Sizmisiz, yo'q? Ya men sizni o'zi ko'rganimdan o'lsam bo'lib Mayda turibman. Житель lar bor ekan. Вообще asablarim. Ey, житель! Ey, gapirmang, gapirmang, hozir yana kelib do'pposlaydi. Hamma yo'g'im og'riyapti. Mo'minlar, qaranglar, qancha Mayerda xoni sandiq bor qo'yib ekan, tashladi sandiq biz. bor ekan. Nima qildi? Qani sandiq? Bor ekan ichida. Vo, оружие lar bor ekan. Qani, qani, qani. Vo! Granatani yarmini To'xting, oling. to'xting. Granatani hozir yarmini olaman. Bo'ldi, sakkiztadan bo'lishdik. Qani menga? Mana, men hozir сундук ka qo'yib beraman. Qo'ying. Bo'ldi, qo'ydim. O, topdim. Men hozir o'zimga shlemda olyapman. Bular shlemda oldim, bitta оружие olaman. A, oldingizmi? Oling. Sandiq ichidan topolmayman, qayerga qo'ydingiz? San Ularni to'xtang. O, topdim. Granata va avtomatda. Avtomatim что-то прочib kelgan u. Bular вообще Qarab Kurash tur, ishni botibman. E, to'xtab turing, hozir birga qilamiz hamma yo'lda. Shoshilmay qilaylik. Chiqib menga otib yubormang, zo'r o'tiribman. Ay, yo'q, ay, sizga otmayman. Qani, shlemni kiyib olish kerak albatta. Kallalarni digin digin bo'lib o'ynaydi. Hamma o'raydi, lekin sizni ko'rganimdan o'zi xursand bo'lib ketyapman, bilyapsizmi, jo'g'i? Boshingizga rasm urib qonab ketdi. Ishonmani shu kaska kiyib oldim. Uni bu ham ishlaydi. Bitta mana shu ishlaygan. Biroq ishga emas, mana shu ekan. O'qimiz oz. Qani, granatani otasizmi? Oting. Men otaman. Yana orqaga qochib keting, qani. 1 2 3 ga. 1 2 3 2 3 1 2 3. Otamiz, bo'ling, bo'ling. Ketdi, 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 ketdi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ketdi, ketdi. Qani u abloqlar? E, maka, sen o'zingchi meni otuvdingmi? Meni otmang, meni otmang, meni otmang, meni otmang. E, mana O'zingizga borganda nima deyapsiz? Oting mana, oting. E, o'ldimi? Tugab qoldi. E, uning onasini yeymisan? O'ldimi? Men boksga borganim kutib turmadingiz, o'zim hammasini o'ldirib berardim. Yaxshi, hammasini o'ldirib yubordik. To'xtang, uchta donli granatam qoldi. Bilgan bo'lsangiz, o'zi bizni jo'g'i bularni shepi millioner ekan, bildingizmi? Millioner? Ha, millioner. O'zimizni родной lar shunaqa qilyapti. Millioner bilan biz yurganmiz, esingizda bo'lsa. Esingizdami? Ha, esladim, esladim. Sekin xotiram qaytyapti. Ishonaring kecha rosa do'p bosadi-yu. To'xtang, to'xtang. Ha. Tezroq ketaylik bu yerdan, yana житель lar ketib qolmasin. Уже оружие larimiz bor. E, уже video ham yoqar ekan. Hammaga salom, do'stlar. Men endi so'rashyapman, lekin o'zinglar ko'rganinglardek biz hozir qochdik. O'tgan videoda bizni mana mana joyda bizni olib ketuvdi. Shartnoma qilamiz deydi, sen pastsanladi. Житель! Asha ablaqni topish kerak. Millioner по-любому bu yerda emas, u boshqa shahardadir. Bu qani житель? Житель, yaxshimisan? Olaysan, yaxshimisan? Assalomu alaykum, братан. Mana o'zimiz shepimiz bilan gaplashing. Alaykum assalom, kimsan? Gapirasanmi yo nima bo'lib qolding? Ha, buni shunaqa ekanini bilmay o'zim gapiraman. Akajonim o'zi. Aka, otlar siznikimi? Otlarga qiziqaman, meni ko'rsam bo'ladimi? Yo yo yo, ot minish pullik ukajonim, aylanib kelganlar. Aka, daraxt tagiga siymang. Ukam, sen menga aql chichmagin. Brez otdi meni, otdi meni. Otdi, day, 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 yo'q. Tepdi meni ot. Ey, day, sekin o'ldirib yuboramiz. Qalash ishlamagan, pashib. Ketdi aka. Qani, mana otib ko'raychi. Akajon, tushunmayapsizmi? Otingizni berasizmi, yo'qmi? Qani? Senga bermayman, alla tushundu, yo'q, urushib ko'ramiz birga man. Qo'limdan ko'rmayapsizmi deyman. Yo'q, ko'rmayapman, ko'zim ko'r, ko'rmayapsanmi? Endi-chi? Ay ay, yozvoraman, ishon. Ey, Brez, usha buni, usha buni, usha. Ey, ushayli, ushayli, hozir senin ham men ham mani o'lib ketmaylik. Tut, sekin tiqib yubor bitta joyda. Hozir, hozir, hozir. O'ldirib yuboraman. Nima? Voy. Meniki, ana ko'rdingmi? Yo'q, sen uchun boyni Men boksga borgan edim, sabr qilmaysiz o'zim, o'ldirib yuborardim. Ikki dona granatam qolgan, uni ifloslarni ko'rsatyapman. E bo'pti, ketdi, o'zimiz tarafga ham o'taylik, biznesimizni qilayotgandik, biznes bo'lyaptimi yo'qmi, qadam bilamiz hozir. Birinchi больница ga o'tib ko'raylik, чё-то holim yaxshi emas. Больница ga ham o'tamiz, kallam qonayapti, yo shu kaskada yuribman, ham bizni ko'rsa urushdan kelyapti, война dan deydi. O'zi ham yaxshimi, qani? Sizga gul bermoqchi edim, qizil emas sizda. Bo'ldi. Ya domdagilar chiqib biz hozir videoga olib yozib olishmasin ketdi desa. O, короче, ko'rganinglardek biz уже Xudoga shukur qochdik, o'ti qiynalib ketuvdik. Jo'xa bilan, Jo'xa ham o'zi ham ko'rdi. Xo'sh, mayli, videomiz albatta yoqqan bo'lsa like, komment kutaman. Va biz keyingi qismlarda sizlar bilan gaplashamiz. Sizlar bilan Brest va Jo'xada. Jo'xa, oxirgi gaplar aytib qo'ying. Ha, men uxladim. Uxladingizmi? Charchagandim, to'g'risi. Ketdi, men ham uxlayman ya'ni. Bo'pti, hammanglarga xayr, sizlar bilan Brest va Jo'xa edi.